Onalarimiz, hoji onalarimiz turishdi. Bularni farzandlari ota-onamni hoji qilaman, Allohning baytiga yuboraman degan yaxshi niyatlar bilan mana shu joylarga olib kelishdi, yuborishdi. Robbim bularni bugungi xizmatlarini zurriyotlaridan ziyodasi bilan qaytishligini nasib qilgin. Allohim ota-onalarimizni o'tganlarini osoyishtagi jannat g'ariq rahmat qilgin. Allohim ota-onalarimiz bizga go'dakligimizda bir toifa jannatga kirsin, bir toifa do'zaxga ravona bo'lsin deyiladigan kunda Allohim bizlarni do'zaxlarning qatorida qilib qo'yma. Ya Robbi, ota-onalarimizni avf et ya Robbi. Ularni o'tganlarini joylarini jannatlarda duolarimizni mustajob ayla. Allohim duolarimizni mustajob ayla. Allohim senga yalinib, sendan so'ranib keldik. Ya Robbil alamin, bizlar nima qilamiz? Amallarimizni qabul qilmasak, nega boramiz ya Robbil alamin? Allohim bizlarni bo'sh qaytarma. Ertaga Rasulimiz sallallohu alayhi va sallam yonlariga borganimizda, "Amma bu bandani tanimayman. Bu banda menga itoat qilgani yo'q, meni sunnatlariga ergashgani yo'q" dedilar. Biz nima qilamiz ya Robbil alamin? Allohim ertaga qiyomat kunida bizni mardlardan qilib qo'yma. Amin. Ya Robbil alamin, zolimlardan, mag'rurlardan qilib qo'yma ya Robbil alamin. Mazlumlardan qilib qo'yma ya Robbil alamin. Ya Robbil alamin, o'zing rahmatingdan umidvormiz, marhamatingdan, mag'firatingdan umidvormiz, azobingdan qo'rqamiz, qahringdan qo'rqamiz, g'azabingdan qo'rqamiz. Ya Robbil alamin, ota-onalarimizni gunohlarini kechir.